Assalomu alaykum, Ellar Avto kanalining obunachilari, aziz do'stlarimiz. Yaxshimisizlar, harmanglar. Bize xudo xohlasa baholarni sindirishda, aksiya qilishda to'xtamay turibmiz sizlar uchun. Ko'p vaqt bo'ldi, YouTube kanalimizdan biza video qo'ymay turibmiz. Endi YouTube kanalga qo'yishga imkon bo'lmay turibdi. Bizada ko'pincha Instagram kanaliga qo'yiladi. Instagramni Eliyar Diyar deb yozsangizlar, latincha harf bilan Eliyar Diyar avtosalon deb yozsangizlar, biza Instagramga kelib chiqadi. Birinchi Instagramga qo'yib turibmiz hamma aksiyalik mashinalarni, 5 milliondan, 4 milliondan hamma xarajat ichida qo'yib yotibmiz. Endi hozir sizlarga bir qator hamma mashinalarni bir qator обзор etib berajakman и Xorazmdagi narx navolar bilan tanishtiracakman. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Bizada har xil turdagi mashinalar bor. Manzilni bir qator eslatib o'taman. Bu yon taraf Urganchdan kelaverishda Farhod Bekzod to'yxonasi bor bu yerda, bu yon tarafda Ko'navoda kanal bor. Farhod Bekzoddan o'tgandan keyin chap qo'lingizda bo'ladi, yana oxirgi salon bo'ladi o'zi. Bu yon tarafingiz Gullandan kelaverish bo'ladi. Yangi bozor, Gullandan kelaverish. Dosh bozordan o'tgandan keyin to'g'ri o'ng qo'lingizda bo'ladi birinchi salon. Bir yandan sizlarga mashinalarni tanishtirib boraman. E'tibor berib eshitib borasizlar. Bu mashinamiz 2020 yil Nexia 3. Bu mashinaning bahosi 105 million so'm. Mashin benzinda, 100% родной. Bemalol klaplar ham ochilmagan. Bemalol ko'rib, tekshirtirib olishingiz mumkin. Keyingi mashinamizga keladigan bo'lsak, 2023 yilda ishlab chiqarilgan qop qora Gentra, mexanika, avtomat korobkan, diskalanda turibdi ko'rganlaringizdek. 4 dona bo'sh balonlar ham bor buni, toza. Bemalol ko'rishingiz mumkin. И metallari bor, тонировка, ruxsatlar ham bor. Bahosi 155 million so'm, kelishiladi. Aytilgan baholarda oldindan 10% to'lab olib ketaverasizlar mashinani. Boshlang'ich to'lov aytiligi 10%. 155 dedimiz, значит, 10 million so'm berasizlar, ketaverasizlar. Keyingi mashinamiz 2022 yilda ishlab chiqargan Nexia 3. Bundan bo'sh balonlari bor, paket, mashinada metallari bor. Mashinaning bahosi 123 million so'm. 22 yil, 100% родной mashina. Spark sotilmaydi. Keyingi Sparkimiz bor bunda ko'rganlaringizdek. Spark 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Mashinani bo'sh balonlarda и 100% родной. Mashinani bahosi 105 million so'm. Yo'q, 107 million so'm. 107 million so'm. Uzr, kechirasizlar, yanglishib ketdim. 107 million so'm. Bankaga где-то 10 million bersangiz ketib berasizlar. Keyingi mashinamiz Gentra, Gentra. 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Bahosi 145 million so'm. Mashina родной. O'rtacha balonlari bor, metallari bor, заводской чехол turibdi. Keyingi mashinamiz Nexia 3, 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Mashinaning bahosi 113 million so'm bo'lsa beriladi. 10 million so'm bilan bankadan ketaverasizlar. Bunda yana bir mashina turibdi. Bu mashina нержавейка bo'ladi. Buni kuzovi, bu mashina zanglamaydi. Американский mashina bo'ladi. Nivani dim yomoni bo'ladi bu. Chevrolet Blazer dedi. 96 yilda ishlab chiqarilgan, ko'rishingiz mumkin. 96 yilda. Пробег 295 ming yurib turibdi. Benzinda, ha, gaz ham bor, propan ham bor, benzin ham bor ekan, konditsioner bor, круиз контроль i bor ekan. ABS bor ekan, avtomat korobka ekan, 4 balon ham tortadi ekan, kuzov deydi, нержавейка deydi. Anna один сколько? Заводской bir baho dedi. Ну, в общем, короче, zanglamaydi, нержавейка. 4 balon ham tortadi mana. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Mashina zo'r ekan lekin. Bahosi 140 million so'm, kelishiladi. 140 million so'mdan kelishib beriladi buni bahosi. Mashina zo'r ekan. Охота ga, baliqqa, viyana buyana ketaverasizlar buni olib. Keyingi mashinamizga keladigan bo'lsak, bunda yana Damas turibdi, 2024 счет справка, mashin 100% tayyor. 4 bo'sh balon, metan, чехол, потолок, laminat, Damazdan nima qilish kerak bo'lsa hammasi qilingan. Yurgani 120 kilometrmi, 110 kilometr yurib turibdi. Bahosi 103 million so'm bo'lsa beriladi. Bunning bahosi hech yo'q. Birinchi nomera bo'lib turibdi. Keyingi mashinamiz Gentra bo'ladi. 2023 yil, полный full mashin. Bahosi 180 million so'm, kelishib beriladi. Cobalt 2024 yilda ishlab chiqarilgan, 7200 yurib turibdi. Buni bahosi 154 million so'm bo'lsa, naq pula berib beriladi. 7000 yurgan, поколение metallar ham bor, 2024 yil. Keyingi mashinamiz avtomat коробка Gentra bo'ladi. Mashinada ABS, ABS hamma narsasi bor. 100% краска lar родной bo'ladi. Bahosi 185 million so'mdan kelishiladi. Keyingi mashinamiz Gentra BAM, qora, dum yomon legenda bu. Mashinada 100 dollar чехол lar ham turibdi. Клапан lar ochilmagan, 75 ming yurib turibdi. Bahosi 175 million so'mdan kelishib beramiz buni. Bankka ham buni bir 8 million so'mdan ketib bilasizlar. Полный bemalol o'zingiz ketaverasizlar buni. Ko'rishingiz mumkin. 100 dollarlik чехол lar ham turibdi mashinada. Keyingi mashinaga keladigan bo'lsak, Nexia 2 ning legendasi bormi, dim yomonlaridan bo'lsin deb qidirib yurganlar uchun Nexia 2 2015 yilda ishlab chiqarilgan, 100% родной mashin, простой gidravlika bo'ladi. Mashinani bahosi 70 million so'mdan kelishiladi. 6 million so'm bilan avtokreditda ketaverasizlar. Boshqa расход yo'q. 6 million pul berasizlar, mashinani ketaverasizlar. Keyingi mashinamiz SSR mashina bo'ladi, Jiguli bo'ladi, Rossiyani mashina. Bu Lada necha bu bir narsalar bo'ladi bu. Короче, buni 16 million so'm deymiz, ustida kelishib berib beramiz. Mashin har holda Lada Samara 15.00 deymi, ish qilib. Kommentariya yozib qoldirib beringlar bu mashinani navlikini. 15 million so'm. Mashin 15 million so'm zo'r. Tikodan ham, Matizdan ham zo'r. 96 yilda ishlab chiqarilgan. Sparkimiz bor. Bunda Sparkimiz Spark 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Sparkni bahosi 59 million so'mdan kelishib beriladi. Bir dona kremli пятно краска si bor. Matizimiz bor. Matizimiz 2017 yilda ishlab chiqarilgan. Bahosi 44 million so'mdan kelishib beramiz. Ha, endi bunda Damazimiz ham bor aytgancha. Damaz 2019 yilda ishlab chiqarilgan. 2019 yilda. Bahosi 65 million so'm, kelishib 63 million so'm bo'lsa beramiz. Mashina 100% родной, 100% шумка. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Ichlari ham dim yomon bo'lib, buzilib, taxlanib turibdi mana. Потолок lar ham qilingan полностью. Qaranglar, pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol murojaat etaverasizlar, Eliyar avtoga kelaverasizlar. Bizada sotib olish, sotib berish xizmatlarimiz ham bor. Endi qaranglar, nima deyapman. Biza bilan mashinalarimizni qimmatroq ham sotishingiz mumkin. Например, bozorda mashinasini 130 million so'mga so'rasalar, ikkaling 132 million so'mga sotamiz. Harakat etamiz maksimalni qimmatroq sotishga. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol Eliyar kelaverasizlar. Sotib olish, sotib berish xizmatlarimiz ham bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layklarni bosib, obuna bo'lib, do'stlarga jo'natib qo'yishni unutmanglar. Instagramda birinchi Instagramga chiqadi bizning videolarimiz. Instagramga обязательно obuna bo'lib qo'yinglar. Pastda Instagramni описание da qo'yib qoldirib o'tamiz. Qaraversa, yozsangizlar ham chiqadi. Eliyar Diyar deb yozsangizlar chiqadi Instagramlarimiz. 30 600 dan odami bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layklarni bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.